Qo'mondoni. Katta yurganlaringda odamlarni birinchi navbatda hamma xalqimizni xavfsizlik nuqtai nazaridan ta'minlashga o'z hissalaringni qo'shishlaring shart. Sportni jangovar turlari bilan muntazam ravishda shug'ullanib kelganman. Jahon chempionatlarida qatnashganman, 4 karra jahon chempioni bo'lganman. Xizmat ko'rsatgan sportchiman. Tumaris a'lochisini olganman. Tinchlikni, osoyishtaligimizni saqlashga doimo